Assalomu alaykum azizlar. Bugungi kelin kuyovlarimizni baxt va visol oqshomlarini aynan Shofirkon tumanidagi go'zal to'yxonalardan biri bo'lgan Baxtsaroy tantanalar majmuasidan boshlash arafasida turibmiz. Firdavsjon Tolipovning ajoyib kuy-qo'shiqlari, qolaversa Xondon Oybekjon Nabiyevning go'zal she'rlaridan bahramand bo'lasiz. Bizdan uzoqlashmang, biz bilan qoling. Bek Production YouTube kanali uchun maxsus. Unutmang, biz sizga xizmat qilishdan mamnunmiz. Yorim bo'lsa kel qo'lingi qo'lga ber zolim der bo'lib Hey, Laram, how are you going to say?